sizdan bir iltimosim bor. Mana internetda o'tirganingizda lentada har xil videolar chiqib qoladi-yu. O'shatda agar foydali, manfaatli yoki o'zbek tadbirkorlari, o'zbek ishlab chiqaruvchilari nimadir qo'ygan bo'lsa, sizga kerak emas bo'lsa ham, o'shani bitta like bosib qo'llavoring. Chunki o'sha holatda rekomendatsiyaga chiqadi-da, tadbirkor juftligi pul to'layvermasin, chi Instagram, Facebook barobatlariga. O'zidan o'zi avtomatik rekomendatsiyaga chiqsin. Nima deysiz? Qila olasizmi? Sizdan bir iltimosim bor. Mana internetda o'tirganingizda lentada har xil videolar chiqib qoladi-yu. O'shatda agar foydali, manfaatli yoki o'zbek tadbirkorlari, o'zbek ishlab chiqaruvchilari nimadir qo'ygan bo'lsa, sizga kerak emas bo'lsa ham, o'shani bitta like bosib qo'llavoring. Chunki o'sha holatda rekomendatsiyaga chiqadi-da, tadbirkor juftligi pul to'layvermasin, chi Instagram, Facebook barobatlariga. O'zidan o'zi avtomatik rekomendatsiyaga chiqsin. Nima deysiz? Qila olasizmi? Sizdan bir iltimosim bor. Mana internetda o'tirganingizda lentada har xil videolar chiqib qoladi-yu. O'shatda agar foydali, manfaatli yoki o'zbek tadbirkorlari, o'zbek ishlab chiqaruvchilari nimadir qo'ygan bo'lsa, sizga kerak emas bo'lsa ham, o'shani bitta like bosib qo'llavoring. Chunki o'sha holatda rekomendatsiyaga chiqadi-da, tadbirkor juftligi pul to'layvermasin.